Assalomu alaykum. Allo FM radiosimi? Aha, Allo FM radiosi. Bizani shu 15 ta kam talantlarga bag'ishlagan trekimiz bor edi, o'shani qo'yib bersangiz deb iltimos qilyotgandik. Bo'ldi, xo'p, hozir qo'yib yuboramiz. Bo'pti, rahmat. Mayli, xo'p, sog' bo'ling. Hey, yeah, yo! Bad Boy, Proyekt Uz, 15 ta kam talantligi. Yeah! Bo'ladi faqat o'sha diyor. Sergeli garmoniya, replani repi, dislani disi, bosslarni bossi, sheflarni shefi. Я твой пахан, так что sakrama o'g'lim, ни тебе не надо. Onalaring bo'laman, yana eshilaring, Diyor ade, man onang bo'laman. Toshkentni bosib ketdi 15 ta kam talant, spontan ijodkorlar qo'lga olishib qalam, o'zidan yasab olgan qanaqadir kino freb, yozgani bir tiyinlik, tekstida ma'nonet, ritm xayolida yo'q, topgani faqat sevgi yoki o'xshamagan disda judayam kulgili, rasmlarga tushadi spontan superstar, yemagan qo'shiqlari yo'yansam qotirar, toza ijod qilmasdan o'sha albomlar tayyor, qanaqadir patili o'zini xursand qilar, saytlarda reklamalar, new mega premyera, azon xazon gado balo armon jazo fu, nomlari ham bir balo, ma'nosin bilmas hatto, faqat seni sevaman, sevmasam man o'laman, san borib bergan bo'lsang ham man cho'qini beraman, shunaqa qilib o'zimdan zo'r talant yasavyapman. Poytaxtda ko'payyapti 15 ta kam talanti, bori yo'g'i bir kunlik telba bo'lgan mashoqlar, bu trekim конечно специально salligi, eshitmasa qillaring 15 ta kam talantli. Poytaxtda ko'payyapti 15 ta kam talantli, bori yo'g'i bir kunlik telba bo'lgan mashoqlar, bu trekim конечно специально salligi, eshitmasa qillaring 15 ta kam talantli. Bosib ketdi chala rapper, chala talantli, usti to'lqa yaltiroq, ichi bo'lsa qaltiroq, shalqa ketar siyohi, o'xshamagan ma'nosi, nam buvaman deganlar asli uni o'rtog'i, katta kiyimda jim o'tirar, o'ynama asabimga, mikrofonni ortidan duxingni ko'p o'ynatma, duxi bor sakramaydi, qilaman deb yemaydi, nima bo'lsa ham erkak svitoydan ketmaydi, papa mama demagin, hali o'smir bo'lasan, real hayot ko'rmagan, kecha chiqqan jo'jasan, qichqirishni bilib olib, ko'p atrofga qichqirma, hali yoshlik qilasan, jim o'tir karillama, rep etilmaydi bilib ol, rep faqat o'qiladi, san kabi bijoqlardan nito gaplar chiqadi, xullas damingni olgin, boshqa qo'shiq chiqarma, bir piyola choy ichib ko'chada futbol o'yna. Poytaxtda ko'payyapti 15 ta kam talantli, bori yo'g'i bir kunlik telba bo'lgan mashoqlar, bu trekim конечно специально salligi, eshitmasa qillaring 15 ta kam talantli. Poytaxtda ko'payyapti 15 ta kam talantli, bori yo'g'i bir kunlik telba bo'lgan mashoqlar, bu trekim конечно специально salligi, eshitmasa qillaring 15 ta kam talantli. Ko'ryapsan va boshqalarga bir podarka, hasadga berilib yana bo'lib qolman unaqa. Man replarim birinchi raqamga ega emas, man replarim birinchi raqamga zo'r emas, chunki repim bez raqam egasini topadi, kim aslida kimligini ko'rsatib qo'yadi. Boshingda beyzbolka, bo'yningda nasha tros, tayini-yu rapper salla bo'lmasalarga bo'z. Quloqqa lag'mon osmadi, bo'yinga zanjir taqmadi, boshga latta o'rami, erkak zonada qoldi, sallaga biz mos qilib kerak trekni yozdik, so'kib rep o'qimasdan yetarlicha yedirdik. Mana rep, mana trek, mana mixtape, 15 ta kam talantlar eshitadi ezilib, to'yib eshitgin, yoqib qoladi sanga. Man bad boy Chilonzorda, kimligimni unutma. Poytaxtda ko'payyapti 15 ta kam talantli, bori yo'g'i bir kunlik telba bo'lgan mashoqlar, bu trekim конечно специально salligi, eshitmasa qillaring 15 ta kam talantli. Poytaxtda ko'payyapti 15 ta kam talantli, bori yo'g'i